Bobom yana kelyapti bizanka. Тревога! Ona lekin kapkirlar svarkalab zo'r ish qilyapmiz-da. Ye, qo'shiq bilkalar nima bo'ldi? Xavotir olma. Ye, gap yo'q lekin. Ana endi kirolmaydi. Qandaysizlar? Ye, qayerdan kirdi bu? Sizlarni ko'rgani keldim. Ona yana narsa olib ketadi bunisi. A kelsan, kelsan, uyga kirishdan oldin bitta shartimiz bor. Qanaqa shart? Qizim, bizlarni ham to'g'ri tushungin. Sani dastingdan uyimizdan hech vaqo qolmadi. Hech bo'lmasa oyog'imni ochinglar. Mana mang. Ya necha metr bu? Oshxonaga kirolmaydi. Esh, esh. Uka, nimaga bu yerni kovlagansizlar? O'ra qilib sabzi ko'mganmiz, tegma yana unga. Kim tegadi bunga? Qiziqmisan? Sabzi bor deyapman, nimaga ochyapsan shuni? Voy, yangi eshik qo'ydiribsizlarmi? Opa, tarog'imni tashlab keting. Ye, qanaqa taroq? Mana bu tarog'im. Voy, qanaqa kirib qoladi? Oyog'imga hayronman. Bu nimadir izlab yuribdi, qabulmi? Qabul. Nima qilganlar buni? Ona lekin kapkirlar svarkalab zo'r ish qildik-da. E? Hey, tegma. Ha, buni olsang eshitmayman-ku, qizim. Ha, ko'rdim bobo. Sezasizmi? Yo'q, qalbidan. E, nima qilganlar buni? O'tgan safar olib ketganingizga bunisini mixlab qo'ydim amma. Ha, shumtaka. Burgut, hammasi tinchmi? Opa omborxonaga kiryapti, qabulmi? Ye? Ana, atirka. Ha. E, qayerdan keldi bu boshimga man xijolat? Gash. Buvi, bular uyini sotyaptimi? Yo'q, ey, erga tekkan qizi kelganda shunga yopishtirib qo'yishganda bolam. Ona, qo'lingizdagi nima? Bu Timson geli ham, kapsulasi ham bor. Doim kirlarimni shunga yuvaman. Atirgul hidi keladi. Allergiya qilmaydi, kiyimlar yumshoq yuvadi, narxi ham qimmat emas. Shundan menga bitta. Eringga ayt, olib beradi senga. Qo'ldan chiqardik. Obekt qochib ketdi, Burgut, talofatlar bormi? 817, 818. Hamma mixlar o'z joyida. Oshxona, oshxona. Oshxona joyida. Mehmonxonada hamma narsa joyida. Bobo sizdachi, bobo aloqaga chiqing. Hozir ko'rib aytaman. Achkim qani mana? E, bu xira-ku, bu nima qilaman buni? E, mayli, qarisam taqarman.